Assalomu alaykum, azob opa-singillar, mana uzoq bir vaqtdan keyin yana birgalikda ko'rishib turibmiz. Man doim 9-da davom ettiryapman. Faqatgina hozir qizlar Telegram orqali pullik darslar olib boryapman. 9-da yaxshiroq, chuqurroq o'rganmoqchi bo'lganlar, o'zi to'qiy olmayotganlar uchun har xil kurslar ochganman. Shuning uchun o'shalar bilan band bo'lib qoldim va bu oylarda juda ham ko'p zakazlarim bo'ldi. Уже havolar bahor havolari bo'lgani uchun kardiganlar, nimchalar, shapkalar qilib ko'p zakazlarim tushyapti. Shuning uchun mani yo'qotib qo'ymanglar. Agar kuzatib borishni xohlasanglar, Telegram, Instagram gruppalarimga ham taklif qilaman. O'sha u joylarda ham yangiliklardan xabardor bo'lib turishlaring mumkin. Biz bugungi darsimiz qizlar motivlar haqida va motivlardan biz kardigan to'qimoqchimiz, xudo xohlasa. Qaranglar, motiv degani nima? Motiv degani bu to'rtburchak bitta narsa. Buni qanday kelib chiqqan, nima, qanday o'ylab topishgan bilmayman, lekin men uchun bu juda ham qulay narsa qizlar, ham chiroyli, ham hozirgi zamonaviy modada bular hammasi va xohlasalar mana shu motivdan sumka to'qisalaring bo'ladi, qalinroq ip qilib. Xohlasalaring shapka to'qisalaring bo'ladi, perchatka. Faqatgina shunaqa deb o'ylanglar, mana shunaqa to'rtburchak bitta narsa. Buni xohlasalaring chekkalariga narsalar qilib, masalan nima desam bo'ladi, krujkani tagiga qo'yadigan qilib to'qisalaring bo'ladi, tovoqlar tagiga qo'yadigan qilib to'qisalaring bo'ladi. Ya'ni faqatgina bunaqa iplardan bas. Hozir qanaqa juda ham ko'p iplar chiqib ketgan, makrame iplar, shnur iplar, shunaqalardan olib o'zlaring stollaringga yasatib chiroyli narsalar qilsalaring bo'ladi. Motivni juda ham ko'p, manimcha son sanog'i yo'q turlari bordir. Bularda asosiy motivni nimasi? Hammasi to'rtburchak bo'ladi. Yumaloq motivlar ham bor, lekin men eng ko'p ko'rganim bu to'rtburchak. Masalan, yumaloq motiv bo'lsa ham chekkasiga shunaqa ramka qilishadi, to'rtburchak qilib. Buni qilishdan asosiy maqsad nima? Hozir sizlarga tushuntirib beraman, yangi nimaligini tushunmaganlar uchun. Masalan, men hozir yonimga ikkita kiyim olib kelib oldim. Bu kichkina qizimni nimasi? Masalan, o'ylab ko'ringlar, sizlar kardigan to'qimoqchilar, to'g'rimi? Oddiy qilib tushuntirib beraman. Kardigan uchun, masalan, shu yoshli bola uchun menga nechta motiv kerak bo'ladi deb o'ylaysizlar? Mana qarang, o'lchab olamiz. Mana bitta, bitta va ikkita. Qaranglar, o'zi bo'yi uchun ikkita yetyapti bemalol. Bu joydan mana shu joygacha o'lchaymiz. Mana bitta va ikkita. Yengiga ham ikkita kerak ekan. Demak, bironta bola uchun biz motivdan kardigan to'qimoqchi bo'lsak, shunday qilib olamiz. Bitta, ikkita bu oldi uchun, to'g'rimi? Yana bitta, ikkita mana shu yoni uchun to'rtta motiv kerak. Orqasiga o'tamiz. Endi orqasida qizlar biz motivni qo'yayotganimizda mana shu joy ham bizga kerak. Mana shu bo'ynimizni kirib turgan joyi. Shuning uchun mana to'rtta motiv ketganmi u tarafga? Bu tarafga mana bir, ikki, uchta qo'yamiz. Juda ham katta bo'lib ketishi mumkin mana shu bo'yni. Buni mana shunaqa planka qilib keyin to'plasa bo'ladi. Lekin iloji yo'q. Bu motiv bo'lgani uchun buni yarim qilolmaymiz, buzolmaymiz, kichkina qilolmaymiz. Razmerimizga to'g'ri kelmay qoladi hammasini bir-biriga birlashtirganimizda. Shuning uchun masalan, oldiga to'rtta motiv ketdi, orqaga bir, ikki, uch, to'rt, 5, 6, 6 ta kerak bo'ladi. Endi yengilariga qaranglar qizlar. Yengimizga masalan hozir biz hisobladik, 2 ta kerak bo'ladi. Manimcha yosh bola uchun mana shundan o'zi yetadi. Bitta yeng bo'lib yetadi, shunday qilib qo'lini yopadi. Biz uchun yetmasligi mumkin, hani kattalar uchun. Sizlar razmerlaringni o'shanga qarab olasizlar. Masalan, men o'rgatgan motiv to'qib oldilaringni, to'qib olganlaringdan keyin o'lchovini olib olasizlar. Nechiga necha, masalan 17,5 ga 17,5 santimetr motivimiz bor qo'limizda, o'shanga qarab o'lchab olasizlar. Agar ingichka ipdan to'qisalaring, balki xuddi shu to'qiganlaringizlarki yana ham kichkinaroq, 10 santimetr bo'lishi mumkin, 13 santimetr bo'lishi mumkin. Hammasini bir xil qilib to'qib olib keyin birlashtirasizlar. Xudo xohlasa, nasib qilsa, men birlashtirishlarni ham sizlarga, hozir Ramazon oyi bilasizlar, orada to'qib bir haftada mana shu motivlardan to'qib birlashtirishni keyingi qismida ko'rsatib beraman. Xudo xohlasa, o'zimga to'qimoqchiman bitta kardigan. Ya'ni agar sizlar yetish bandan tez to'qisalaring, buni ma'nosi shunaqa qizlar, mana o'zlaringga kerakli bo'lgan sonda to'qib olasizlar, xohlasang kiyimlaringni olib olinglar, shunday qilib o'lchaysizlar. Mana nechta motiv kerak bo'ladi? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, orqaga 6 ta hisobladikmi? Oldiga 4 ta hisobladik, yenglariga ham 4 tadan ketsa 8 ta, 18 ta. Manimcha mana shunaqa motivdan xuddi shu bergan razmerimdan
to'qsalaring 18 ta motivdan bitta kardigan chiqadi sizlarga. Yana ham nima desam bo'ladi, tezda to'qiladigan kardigan bo'lsa kerak. Chunki masalan, shu motivga bir 15 minutlaring ketsa sizlarda, bir kunda ham to'qib qo'yasizlar 8 tasini. O'tirib vaqtlaring bo'lsa to'qib qo'yasizlar. Ya'ni nima demoqchiman, bu motivlardan har xil narsalar qilsalaring bo'ladi. Men yana fikrlarimni hammasini videoga qo'yib qo'yaman. Shunaqa narsalar to'qisalaring bo'ladi, ko'rsalaring bo'ladi bemalol qizlar. Ko'p gapirib yubordim. Nimagadir men ko'p gapirganimda achchiqlaring kelmasin qizlar. Bu video, bu kanal mani kanalim. Xohlagancha gapiraman va kimga yoqmayotgan bo'lsa ko'rmasligi yoki o'tkazib yuborishi mumkin. Men sizlarga foydali narsalar gapiryapman. Yo'q, o'zimni hayotimdan, qiyinchiliklarimni gapirmayapman-ku. Nimaga achchiqlari keladi, bilmayman to'g'risi. Mana shu joyga qizlar, nimasini ham chizib oldim motivni, sizlarga ham tushunarli bo'lsin deb. Mana ko'ryapsizlarmi? Qo'yib chiqishimiz shunaqa bo'ladi. Mana tushunarli bo'lsin deb mana katakchalarimiz motiv. Mana 1 2 3 4. Bu masalan katta odam uchun to'qmoqchi bo'lsalaring 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Mana oldiga 16 dona motiv kerak bo'ladi. Mana ahamiyat bergan bo'lsalaring yenglarini katakka katak qo'ymadim, ko'ryapsizlarmi? Chunki bizda yenglarda 4 dona kerak bo'lmaydi motiv. Juda ham anaqalib 17 santimetr bo'lgani uchun o'ylab ko'rlar 17 17 dan 3 ta bo'ladi. 3 tasi 60 santimetrdan ozroq bo'ladi-yu, lekin baribir ham odamni bironta qo'liga qo'yib ko'rganlaringda 80-90 santimetrlik qo'l bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin, balki yosh katta opalarimiz, onalarimiz uchun to'qishlari mumkin. Men to'qmanglar demayapman. Faqatgina men masalan, nima desam, приблизительно naqalarni chizib chiqdim. Sizlarga yaxshiroq tushunib olishlaring uchun sizlarga shuni o'rgataman hozir. O'rgatganimdan keyin mana shunaqa qilib o'zlaringiz qoliplaringni chiqarib olasizlar. Buni qanday qilib chiqarasizlar? Aytgandek, santimetrga o'lchaysizlar yoki kiyimlaringizga qo'yib ko'rasizlar. Mana shunday qilib chiqarib olasizlar qoliplaringni. O'shanga qarab xohlasang 10 ta, 20 ta, 30 ta, 40 ta, xohlasang yana uzun qilib ishlaring mumkin kardiganni. Aytgandek, rasmlarni qo'yib qo'yaman uzun kardiganlar uchun ham. Xohlasang yarimini motiv, yarimini spitsada to'qisalaring bo'ladi. O'zlaringni fikrlaringga bog'liq. Xohlasang yenglarini spitsada yoki kuruchokda to'qisalaring bo'ladi. Yenglarni fonarik qilib, mana bu joyni to'g'ri qilib, bu joylarni keng qilsalaring bo'ladi. O'zlaringni hammasi nimalaringga, fikrlaringga bog'liq. Men yana bilganlarim hammasini sizlar bilan bo'lishib boraman qizlar. Bo'lmasam tezdagina motivimizni to'qilishga boshladik. Keyin eng ko'p kelgan savol qizlar iplar. Bu uchun men alohida ip qancha ketadi bila olmadim qizlar, chunki hamma joyda ko'rib chiqdim videolarni, hech kim ipini aytmagan. Men ham qo'limda bor iplardan ishlatyapman. Mana menda mana shunaqa iplar bor edi. Bu iplarim mani qalin iplar qizlar, 100 gramda 170 aralash iplar, 200 metr bo'lgan iplar. Nima desam bo'ladi, masalan mana shu ipim mani juda ham ingichka ip, ko'ryapsizmi, chekkasiga to'qiganim. Ya'ni 100 gramda 330 bo'ladigan iplar bor, mayda iplar, hani ingichka iplar. Shuning uchun men bundan 2 qavat qilib oldim. Bu nimamga mos bo'lsin deb, mana shu to'qiganimga. O'zlaring o'shanga qarab olasizlar. Iplarini aniq sonini bilmayman. Menda mana shu ipdan 10 dona bor. 2 qavat qilib to'qiganda bilasizlar, ko'p ip ketadi. 2 qavat qilib to'qiyman, iloji yo'q, chunki men 1 qavat qilib to'qib ko'rdim, bu tortilib qoldi. Mana shu pastdagi oq sariq iplarim qalin ip bo'lgani uchun, bu eng chekkasidagi ingichka bo'lgani uchun deb bo'lib tortilib qoldi. Unaqa turmaslik kerak. Motiv degani o'zini tashab turish kerak mana shunaqa bo'lib. Shuning uchun qizlar, sizlar ham o'shanga qarab iplaringni olasizlar. Balki qo'llaringizda iplar bordir har xil, o'shalardan aralashtirib chiroyli narsalar chiqarsalaring bo'ladi. Asosan motivlar ham uyda qolgan qo'limizdagi iplarda hammasini ishlatib chiroyli narsalar chiqarish maqsadimiz, asosiy maqsadimiz. Shuning uchun sizlarga maslahat beraman. Anig'ini bilmayman. Mana shu ipda menda 10 dona bor. Bulardan bo'lsa bir sarig'dan bitta bor. Bundan ham yarimta bor. Shunaqa qildilar, aralash. Gramini oxirida, masalan, buni to'qib bo'lgandan keyin sizlarga kardiganni gramini aytaman. Masalan, nima uchun uni aytaman deyapman? 1 kilo chiqsa, ya'ni 100 gramdan bitta ipimiz bo'ladi-yu, 1 kilo chiqsa, demakki 10 dona ip kerak bo'ladi polni kardigan uchun. Keyin o'shani qanday qilib olasizlar? Mana shu eng kichkina joylariga eng oz ipni olasizlar. Masalan, 2 dona ip olasizlar. Ikkinchi qatoriga ham 2 dona ip olsalaring bo'ladi. Mana shu oq joyi uchun, masalan, bizga общий 10 dona kerakmi? Просто masalan aytayapman sizlarga. 2 dona sariq oldilaring, 2 dona koreshnevi oldilaring, undan keyin 3 dona oq oldilaring va qolganini mana shu chekkasidagi olsalaring bo'ladi. Ya'ni o'shunaqa qilib hisoblaysizlar. Agar yangi ip olsalaring. Bo'lmasam qizlar, qo'llaringda qanaqa iplar bo'lsa, qalinligini bir-biriga moslashtirib qarab ko'rasizlar iplaringni. Mana qanchalik qalinligi bir-biriga mos. Mana shuni qilib men qo'limga olganimda iplarimni, mana shu ipim bilinib turibdi uje qanaqa ingichkaligi. Hozir bitta pushisti turibdi, sizlar bunga qaramanglar, o'zi mana ingichka. O'shdan qilib o'zlaringa moslab olib olasizlar ipni. Kuruchokimning nomeri 4 nomer. Ko'rinyaptimi, bilma? Bo'lmasam juda ham ko'p tushuntirib yubordim. Endi asosiy to'qishimizga o'tamiz. Qizlar, men birinchi sariq ipimdan boshlab olaman.
ana shu o'rtasini hammasini bir xil, masalan xuddi shunaqa qilib boshlashlaring majbur emassizlar, balki har xil rang qilasizlar har bir nimasida, motivlarda o'zlaringga bog'liq. Kameramni to'g'irlab olib boshladim. Birinchi bo'lib qizlar, sehrli halqadan boshlab olamiz. Sehrli halqa nimaligini bilmaganlar uchun qaranglar. Mana shu ko'rsatish barmog'imga 2 marta ipni o'rab oldim va qolganini shunaqa ushlab turibman. O'rtasidan tepaga qaratib, aylantirib, mana shunaqa qilib qo'yib oldim ipimni. Shu joyini bosib turaman va tepa tarafdan kirib, ipimni chiqaraman. Chiqarib, shu joyga bog'lab oldim. Shu bog'lab olgan narsam sehrli halqa qizlar, mana ko'rasizmi, shuni turibdi. Endi esa mana shu ipni ikkalasini birgalikda olib, to'qib ketamiz. Yana bitta zanjir ovalaman, yana bitta zanjir ovalaman. Bu biz birinchi nakitli petlamiz bo'ladi qizlar. Ikkinchi nakitli petlani to'qiymiz. 1 2 mana. Juda ham yorug' bo'lgani uchun yaxshi ko'rinmayapti. Nakitli petlani to'qidik qizlar, bir dona zanjir olamiz. Va yana sehrli halqaga nakitli petla to'qiymiz. 1 2 2 dona nakitli petla to'qdik yana. Yana bitta zanjir olamiz, yana 2 dona to'qiymiz. 1 2 Yana bitta zanjir olamiz. Yana 2 dona to'qiymiz. 1 2 Hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, sehrli halqaning ichiga oralarida bir zanjirli 2 donadan petlalar to'qib chiqyapman. Mana bitta, 2 dona, 2ta, 3ta, 4ta. Hammasi bo'lib 8 ta to'qib chiqishim kerak qizlar. Yana zanjir oldim. Yana 2 dona nakitli petla to'qiyman. 1 2 Yana zanjir oldim, yana 2 dona to'qiyman. 1 2 Yana zanjir oldim, yana 2 dona. 1 2 Mana sanab chiqamiz, 8 8 ta shu 2 donalardan bo'lish kerak. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta va yana bitta qoldi. Yana zanjir olaman. Yana 2 dona nakitli petla to'qiyman. 1 2 Mana. Shuni qildik-a qizlar. Endi sehrli halqa deganimiz nima uchun sehrli halqa deymiz? Bu mana shu yumaloq shakl yopiladi. Buning uchun mana shu kichkina ipimizni sekingina tortamiz. Agar iplaring juda ham yumshoq ip bo'lsa, sekin tortinglar, uzilib ketsa boshdan to'qishga to'g'ri keladi. Va qizlar, xohlasalaring shu joyda shu sehrli halqani ipini bog'lab qo'ysalaring bo'ladi. Chiqib ketmasligi uchun xohlagan bironta joylaringizga bog'lab qo'yasizlar. Motivda yana qizlar, ipni yashirib ketish ham juda ham muhim. Iplaring orqasidan ko'rinib tursa xunuk bo'lib qoladi, chunki bir nechta ip ulaganimiz uchun bu iplar yashirinib ketishi kerak. Mana sehrli halqani yopgandan keyin bog'lab oldimmi? Endi shu joyda ahamiyat beramiz. Bu qatorlarida, mana shu bosh qatorlarida juda ham ko'p unchalik ahamiyat bermaslik bo'laveradi, lekin tepadagi qatorlarda qizlar, har bitta petlamizni soni juda ham muhim. Qaranglar. Mana shu birinchi 3 dona olgandik-ku zanjir. O'shanga kelib, o'shani mana zanjir chiqib turganda usti bor. Shunga kelib ipni chiqarib, buni ichidan o'tkazamiz. Bitta zanjir olib, kesamiz. İpimizi uzamız, yani kesamız uzamız. Doğru gapiryapman bilmem qizlar. Mana. Bo'ldi. Mana shunaqa yumaloq narsa paydo bo'ldi, ko'ryapsizlar? Oralarida bir zanjiri bo'lgan. Endi qizlar, shu ikkala ipimiz bor-u sariq. Buni ichidan olib ketishimiz kerak. Hech qanaqa orqasida ip qolmasligi kerak. Mana ko'rasizmi, orqasi qanaqa? Oldi mana shunaqa. Endi ikkinchi qatorga o'tamiz. Ikkinchi rang ipimizni olamiz. Buni mana shunday qilib oddiy zanjir qilib olamiz, bitta mana. Zanjir qilib oldik. Shu joyda qizlar, sizlarga zo'r narsani o'rgatib qo'ymoqchiman, qaranglar. Biz mana boshlaganimizda, to'g'rimi, anaqa to'qishdi mana. Mana shu zanjirli joyi o'zi ochiq bo'lib ko'rinib turadi. Shunday qilib kiramizda, undan keyin ipimizni ulab olamiz shu joyga. Ulab oldik. Keyin 3 ta zanjir olamiz. 3 ta zanjir olib to'qib ketamiz. O'shanda qizlar, mana shu zanjir olgan yo'llarimiz bir yo'l bo'lib, xunuk bo'lib ko'rinib turadi. Shuning uchun sizlarga shunaqa yo'lini o'rgatmoqchiman qizlar. Shuni zanjir olmasdan qanday qilib ulasak bo'ladi? Bu juda ham ko'p narsalarda kerak bo'ladi qizlar. Sumkalar to'qiyotganlarda ham xunuk bo'lib bitta yo'l chiqib qolmasligi uchun qanaqa qilsak ham bo'ladi? Mana zanjirni olib oldikmi? Sразу nakitimizni ham olamiz. Ko'rasizlar degan umiddaman. Nakitimizni olganimizdan keyin mana shu oraliqqa kiryapmiz. Kirdik, mana nakit bilan turibdi kurchokimiz, ko'rasizlarmi?
Şu çayda ip çıkaramız. İp de çıkar deyip. Çıkargamızdan ki mana kuru çokumuzda 3 ip durupdu. Birinci iki tasını tokup alamız. Keyin yana iki tasını tokup alamız. Oşanda ko'ryapsizlarmi boshlang'ichimiz nakidli petla bilan boshlanyapti. Shu ipni ham orasidan olib ketishni unutmaymiz qizlar. Endi qizlar qaylar boshlab oldik. Xuddi shu zanjirga 3 dona nakidli petla to'qishimiz kerak. Yani zanjirli qoldirdik-ku joylar. Boshda to'qiyotganmiz. O'shanga 3 dona nakidli petla to'qidim. Yana bir zanjir olaman. Keyingi orasiga kelyapman. Mana keyingi orasi. Yana 3 dona nakidli petla to'qiyman. 1 2 3 Yine bir de zincir olamam. Keyingi oralıkka kelaman yine 3 tane nakitli petle dokuyma. Yine zincir, yine oralıkka kel yapam. İplarımızı hem oradan alıp ketemiz kızlar. Yine zincir. Yine 3 tane nakitli petle. 1 2 Şunu kılıp kızlar mı? Şunu kılıp ben kılıp kızlar. Kana çırol çıkı yaptı. Şu oralarıge 8 de orasıge 1, 2, 3, 4, 5. Yine 8 de 3 de nakitli petle tokup gelemez. Bana kızlar ahır geçi tokup geldi. Yuvay bana yani bana şu birinci nakitli petlemiz bu ki. O şengi kiramız. İpimizi çıkaramız. Şu joyda birleştirip ipimizi kesemiz. Motif tokatken de kızlar doğayım. Şuna kadar saklamam ben. Bilmem kim gel kanaka. Bana şu katar tokuyamdan kim bütün iplerini kesip çıkamam. Bu masam beymalol bulalım benim ageti. İplerini yaşırıp kalmasını kesip çıkamam doğayım. Kızlarım şuna kadar odaklanselerin cüdem olsun bulad. İşlerin yeni hem tezleşerdi kızlar. Çünkü keyin iplarını bir kitkilen kemik oladı. İşaniler sınab görüler. Manda doyum şuna kabuğa. Şuna kalı vaz iplerini yaşırıp koyman. Stop ip işimiz taze ketsin. Başıdan başla. Buldu. İkinci katörünü hem tüyat aldı ki. Koryapsiler. Yani üçüncü katör yutamız kızlar. Üçüncü katörde ben okuyup işletken ekemi. Bu niye? Hüttü şuna kabuğa bağlayıp örgütkenimde ki. Ben şuna kabuğa zanjir qo'laman, bitta nakit olaman va xohlagan joyimdan kiraman. Ya'ni mana shu orada bitta zanjir oldik, o'shdan kiramiz. Kirdim. Mana shu joyga boshiga bitta nakitli petla qilib bog'lab oldim. İpim ham oradan olib ketaman. İplarni olib ketish kerak qizlar, keyin xunuk bo'lib qolmasligi uchun. Mana qizlar, xuddi shu joyga yana bitta nakitli petla to'qiymiz. Bundan oldin to'qigan oralarimizga endi 2 dona nakitli petla to'qiyapmiz va 3 dona zanjir 1 2 3. 3 dona zanjir to'qiganimizdan keyin yana xuddi shu joyga 2 dona nakitli petla to'qiymiz. 2 1 2 Mana ko'rdinglarmi shunaqa narsa paydo bo'ladi. Endi bundan keyin mana qalar. Bu 3ta pasta. Jigar rang. Bu 3ta bu joyda endi mana shu orasi bor-ku, shunga o'tamiz qizlar. Shunga o'tayotganimiz hech qanaqa narsa qilmaymiz, faqatgina nakitlimizni olamiz, bu tarafga o'tamiz. 1 2 Yana 3 dona zanjir olamiz. 1 2 3. Xuddi shu joyga yana 2 dona nakitli betlar to'qiymiz. 1 2 Yana qizlar, hech qanaqa o'zgartirish qilmasdan nakitimizni olib, mana shu oraliqqa kelamiz. Ertalab bo'lgani uchun qizlar, juda ham yorug', boshqa payt olishga ilojim bo'lmayapti qizlar, bilyapsizlar, ishlarim ko'p. Shuning uchun sizlarga mana shu vaqtda olishga majburman. Yana 3 dona zanjir olamiz.
Ve xuddi şu joyga yana to'qiymiz. Bir, iki. Ko'ryapsizlarmi qanaqa narsalar bo'lyapti. Mana shunaqa. Mana shunaqa orasida 3 tane zanjir bor narsalar bo'lyapti. To'qib to'qib kelamiz qizlar, shu joyda keyin ko'rsatib beraman nima qilishimiz. Mana qizlar, mana shunaqa chiroyli narsamiz tayyor bo'ldi. Endi bundan keyin shu birinchi boshlagan petlamizga yana kelib shu joyini ulaymiz. Mana qizlar, bu qatorni tugatib oldik. Ko'ryapsizlar qanaqa chiroyli narsa chiqdi. Endi keyingi qatorga o'tamiz. Keyingi qatorni yana shu ip bilan to'qiymiz. Faqatgina qaranglar, mana ulab oldik. Ulab olganimizdan keyin mana shu oraliq bor-u 3 donalik zanjir. O'sha joyga kirib, yana bir marta ipimizni shu joyga olib kelib olamiz. Mana shu joyga kerak biz ipimiz. Endi qizlar, mana shu joyda biz 7 dona nakidli petli to'qishimiz kerak. Bu qanaqa bo'ladi? Birinchi bo'lib 3 dona zanjir olamiz. 1 2 3. Bu bizi birinchi nakidli petlamiz. Xuddi shunday qilib shu 3 mana shu turgan oraliq bor, katta oraliq. Shu joyga biz hammasi bo'lib 7 dona nakidli petla to'qishimiz kerak. 3 4 5 6 va 7. Mana shu joyda sonlariga adashmanglar, iltimos qilaman. Mana qanaqalar? 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta. Endi bunu to'qib olganimizdan keyin qizlar, sirazu qaranglar, bu tarafga o'tamiz. Mana bu oralariga qaramanglar. Mana shu 3 tali turibdi-ku, shunga o'tamiz. Nakitimizni oldik, shunga o'tdik va yana shunga 7 dona nakitli petla to'qiymiz. 3 4 5 6 7. Ko'rlaringlar qanaqa ko'rinish bo'ldi. Bo'ldi. Buni ham qo'yganimizdan keyin keyingi 3 talikka o'tamiz. 1 2 3 Mana qizlar, bu qatorimizda shunaqa narsa paydo bo'ladi. Mana shu joygacha to'qib kelamiz. Mana qizlar, sizlarga aytganimdek, 1 2 3 4-chi qatorni ham to'qib keldim. Endi shu joydan nima qilamiz qizlar, qaranglar. Oxiriga keldik, mana shu ikkalasini orasiga keldik. Ipimizni ozginagina kesamiz. Ozgina deganim mana shuncha. Kuzata. Shu joyini sizlarga yaxshilab tushuntirib berishim kerak. Sonlarida tashib ketmasliklari uchun qaranglar. Tugatgan joyimizda ipimizni chiqardik. Chiqarganimizdan keyin mana shu joyda 7 ta to'qiganmizki, mana 1 2 3 4 5 6 7, mana ko'ryapsizlar. Shu 7-chini mana tepadagi, ko'ryapsizlar, mana shu joyda bitta joy bor, o'shanga kiramiz. Mana shunday qilib kiramiz va shu chiqarib olgan ipimizni shu kuruchokka ilib olamiz. Ilib oldik va chiqaramiz tashqariga. Chiqardik. Mana ko'ryapsizlar, shu ko'rinishda. Endi esa xuddi shuni ichiga qaytib tortamiz. Buni boshqa o'yinchoqlarda ham ko'rsatib bergandim. Nima uchun qizlar, mana ko'rlayim, ulagan joyimiz mana shunaqa bo'lib ko'rinmaydi. Ya'ni mitsam bo'ladi. Bundan oldingi ulaganlarimizdaqa bo'lib qolmaydi, ham sanog'ida tashib ketmaymiz. Endi qizlar, sariq ipimizga o'tamiz. Va bunda nima qilamiz? Bitta bunda ham ilmoqcha olamiz. Buni qizlar nima qilamiz desalaring, qizlar, shunday qoladi orqa tarafda. Lekin o'zini bironta joyga nima qilib qo'yasizlar, qatirib qo'yasizlar. Juda ham tortib yormanglar. Qatirib ichkarisiga yashirib qo'yamiz. Bog'lab oldim. Va mana shu joyda petlar ichiga yashirib qo'yaman. Mana endi sariq ipimizga o'tdik. Sariq ipimizni ham xohlagan joyimizdan boshlab olamiz. Qaylar, shu joylarda diqqat qilishlaring kerak. Mana mana shu petlar kirib oldimi? Bu birinchimiz bo'ladi bizga. Birinchi petlar 2
3 oddiy nakidsiz o'qiyapmiz. 4 5 6. Mana qizlar, 6 ta to'qidik, lekin mana birinchisiga ham to'qiganimizda 7 ta bo'lardi. O'zi mana shu joyda hozir ko'rsatib beraman. Qatdan boshlashlarining farqi yo'q, lekin mana shu joyda 1 2 3 4 5 6 7 dona nakidsiz petla bo'lishi kerak. Endi mana shu uzun joylarni qanaqa qilganimizni ko'rsatib beraman qizlar, qaranglar. Kurchoqning ustiga nakidni ovalamiz va mana shu ikkala oq turibdi-ku, shunga kiramiz mana. Kiryapmiz. İpimizi orqadan olib chiqaramiz. Juda ham tortib emas qizlar. Ozginagina bo'shroq qilasizlar. Va shu joyda bitta nakidli petla to'qiymiz. Endi qaranglar, shu joyda adashmasdan boshlaysizlar qizlar. 1 2 3 4 5 6 7 7 dona petle to'qidik. Yana bitta nakitimizi qo'yamiz, kurchokimiz ustiga mana shu joyga kiramiz. İpimizi olamiz va nakitli petle to'qiymiz. Shu joydan yana mana 1 2 3 4 5. Shu uzun nakitli petlamiz bilan 8 dona bo'lishi kerak qizlar. 6 7. Mana shu qatorda adashmaysizlar qizlar. Bundan oldin xato qilsalaring bo'ladi, lekin bu qatorda уже xato qilsalaring oxirini chiqara olmay qolasizlar. Shunday qilib qizlar, mana adashmasdan mana shu to'qiganimiz hammasi 7 dona bo'lishi kerak. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Az kızlar, sizlere hamasını kursat vermeyeyim. Bana şu çöğe geçe gidip tokup gelemez. Kızlar, bana kadar şu çöğe de tokup geldim. Şu çöğe geçe. Şimdi sizlere bana kareler. Mesela bu aşıda bana şu uzun çizik geçe. 1, 2, 3, 4, 5, 6 toku geldik. 7.si bana şu joyda bo'ladi. Yani sonu da adaşmıyorlar. Şunu uzun toku gelmesinden ki bana şu joyga bitti. Petle tokuyumuz. Şu joyda karab duruyorlar. Yani ipimizi kestik, çıkardık. Ve yine bana kurup durursam mı şu. Birinci başlayan petlamızı orka taraftan kiramız kuru çok bilen. İpimizi orka tarafa çıkaramız. Mana şu ip çıkan joyga qaytarıp olup gelip koyamız. Mana şunaqa chiroyli gülümüz hozircha tayyor bo'ldi. Buni ham aytgandek, sразу vaqtida bog'lab berkitib qo'yamiz. Bog'ladim. Kichkina kuruchok olsalaring osonroq bo'ladi berkitishlaring, ya'ni to'qiyotgan iplaringdan to'qiyotgan kuruchoklaringdan kichkinaroq nomer olsalaring. Mana qizlar, bu qatorda ham bitirib oldik. Endi oxirgi rang kepimizga keldi o'chirit. Oxirgimizni ovalamiz. Mana aytganimdek, ikki qavat qilib to'qiyapman qizlar. Qizlar, endi sizlarga qaranglar. Keyingi qatorni ko'rsatib beraman. Keyingi qator ham ozgina qiyinroq, shuning uchun diqqat bilan qarangizlar. Birinchi bo'lib xohlagan uzunimizni topib olamiz. Mana shu uzun tepasi. Shu uzun tepasiga bog'lab olamiz ipimizni. Bog'ladim. 2 don zanjir olamiz. 1 2. Bundan keyin qizlar, yondagi petladan boshlab 4 dona nakidsiz petla to'qiymiz. 1 2 3 4. Mana qizlar, qaranglar. Mana shu uzun ustiga 2 dona zanjir oldik. Undan keyin 1 2 3 4 4 dona nakidsiz petla to'qidik. Endi shu joyda qaranglar, bitta yarim nakidli to'qiymiz. Bitta yarim nakidli to'qidik. 2 ta nakidli to'qiymiz. Bu bitta nakidliyim.
Bu ikinci nakitliyim. Şuna kadar spayda böyle yaptık görebilirsiniz. Endi esa bundan keyin shunaqa narsa qilamiz, chekkasini chiqarish. Bu qanaqa bo'ladi qizlar? Ipimizga bitta nakit qo'yib olamiz. Endi mana shu uzun joyga keldik-a. Bitta nakit qo'yib olganimizdan keyin kirdik. Bitta birinchidan to'qidik. Ikkita ikkinchidan to'qidik. Uchta uchinchidan to'qidik. Uchtali nakitli petla to'qidik. Va mana shu uchtali nakitli petla to'qiganimizdan keyin ikki dona zanjir olamiz. Yana bitta nakit olamiz va xuddi shu to'qigan joyimizga kiramiz. Yana uchtali to'qiymiz. Uchtali qanaqa bo'lyapti qizlar? Qaranglar mana. Hozir ipimiz kurchoqimiz ustida uch deb turibdi. Birinchisi bittadan to'qib olyapman, bittani to'qib olyapman. Keyin ikkitani to'qib olyapman, keyin yana ikkitani to'qib olyapman. Shunaqa nima chiqish kerak? Joy chiqish kerak. Endi bundan keyin yana ahamiyat berasizlar qizlar. Nakitli petla to'qiyapman. Bir. Yana bitta nakitli petla to'qiyapman. İki. Endi yarım nakitli petla to'qiyapman. Bundan keyin qizlar 4 dona nakitsiz. 1 2 3 4. 4 dona nakitsizdan keyin qizlar bitta yarım nakitli. Men bilan birgalikda davom ettirsalaring osonroq bo'ladi. Yana 4 dona nakitsiz. 1 2 3 4. Agar bundan oldingi qatorda xato qilgan bo'lsangiz, sizlarda hozir qanday bo'lib qoladi bilasizlarmi? Mana shu chekka, mana shu joyga kelmaydi. Mana uzun joyga kelmaydi. Mana shu chekka. Keyin yana mana bu joyda aytyapman sizlarga. 4 dona nakitsiz to'qinglar, undan keyin bitta yarim nakitli to'qinglar deyapmanki, o'sha ham mana shu uzun joyga kelishi kerak. Har yarim nakit deganim mana shu uzun joyga. Yana har uchta nakit deganim mana shu uzun joyga kelishi kerak. Hozir buni birgalikda davom ettiramiz. Mana qizlar 1, 2, 3, 4'te oddiy to'qidim. Yani nakitsiz. Bundan keyin yana bitta yarım nakit to'qiyman. To'qidim. Endi bitta nakitli to'qiyman. 1, 2. Yana bitta nakitli to'qiyman. 1, 2. Endi 3'te nakitli to'qiyapman. Kirdim. Bitta. 2'te. 3'te. 2 dona zanjir oldim. Yana xuddi shu joyga kirib, bitta, ikkita, uchta. Mana shunaqa qizlar ikki zanjir oldik-ku, shundan 4 dona qilamiz. Ya'ni biz 4ta chekkasini chiqarishimiz kerak. Qaranglar, buni qilib oldikmi? Undan keyin 2 dona nakitli petla. 1 2 1 dona yarım nakitli petli va 4 dona nakitsiz petli. 1 2 3 4. Mana shu uzun joyga to'g'ri kelyapti. Bunga yarım nakitli petli. Yana 4 dona nakitsiz petli. 1 2 3 4. Bu joyda yana bitta yarım nakit. İkkita nakitli. Bir. İkki. Bitta üçte nakitli. Bir. Bir. İki. Üç. İkkita zanjir. Yana bitta üçte nakitli. Bir. Bir, iki, üç. Yana ikkita nakitli. Bir, iki. Bitta yarım nakitli. Yarım nakitli. Endi 4 dona nakitsiz. Bir, iki, üç, dört. Bitta yarım nakitli. Yana 4 dona nakitsiz. 1
2 3 4. Kızlar hazır bana 3 de çekeceğimiz bari kolepsler. 1 2 3. Mana şu joyga 4-üncüsünü kılamız. 4-üncüsünü hem qanday kılamız? Bir de yarım nakit okuduk. İki de nakitli okuduk. Bu birinci nakitli. Bu da ikinci nakitli. Ondan keyin 3 tane nakitli tok yapız. 1, 2, 3. 2 tane zincir al yapız. Yine 3 tane nakitli tok yapız. 1, 2, 3. Bana törünçü numarasını yapıp aldık. Burçegini. Şimdi yine bitti. Nakitli. 2 tane nakitli. Bitti. Yarım nakitli. Ve tör tane nakitsiz. 1, 2, 3, tör. Rob parası mana şu çayımız ki keldik kızlar. Kıyın buluşu mümkün. İltimos kılaman. Bana aytganlarımı bir ma bir takrorlilar. Adaşmasdan. Ve bana şunu eğer uzların için bilip olsalar yine hem yakışı. Tör tane çekke kıl yapız. Ve şu tör tane çekke de kandı kıl yapız. 3 tane 3 nakitli petli, 2 zincir, 3 nakitli petli toku yapsın. Şu 4 tane çekkege. Hoddu şu 3 tane kemasdan, bana şu joydan bitti. Yarım nakit, 2 de nakitli toku yapsın. Bundan kim 3 tane anı kıl yapsın. 3 tane alik petlerini. Yine ket yetkenimizde 2 de nakitli, bitti de yarım nakit kıl yapsın. Bu joylarda ise 4 de nakitsiz, orada bitti yarım nakit, yine 4 de nakitsiz kılıp devam ettir yapsın. Tushunmagan bo'lsalaring qizlar yana bir marta agar menga Telegramdan yozsalaring harakat qilib tushuntirib berishim mumkin. Tushunmagan joylaring. Lekin tushundilaring degan umiddaman. Endi yana oxirgi qatori qoldi. Bu qanaqa bo'ladi? Mana keldik. Mana shu joyga birlashtiramiz. Kirdik, ipimizi chiqardik. 1 2 3 dona zanjir olamiz. Bundan keyin qizlar 1 2 3 4. Har bittasi bittadan kirib chiqyapti. 5 6 7 8 8 dona to'qidim. Ko'ryapsizlar, 8 dona. Endi mana shu nimasiga keldik. Chekkasiga keldik. Bu joyda nima qilamiz qizlar? Xuddi shu chekkaga 2 dona kirib, nakitli petli to'qiymiz. Ve 2 tane zincir alalımız. 1, 2. Yine hızlı şu joyga kirib 2 tane nakitli petle tokuyumuz. 1, 2. Bu yam ahirgi çekeğimiz boldu. Bana şu joy boldu. Kurlarına ahirgisi. Boldu. Bundan keyin şunu yakalamız kızlar. 16 tane nakitli petle tokuyumuz. Bana şu joyga çekiliş gerek. Çekeğimiz geçe. Keller bir gelikte tokuyumuz. Adaşmazdan. 1, 2, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 mana qizlar 16 tane etli bo'lish kerak. Mana ko'rdinglarmi 16 tane. Petle bor. Yine bana şu çekkesiye geldik. Bir martı yine çekkesini körsat birimi. Çekkesiye geldi. 2 tane nakitli toku yapız. 1 ve 2. 2 tane zincir ol yapız. 1. 2 de zincir. Yine hut düşücü ge. 1, 2. İkinci çekkemizden tayyor buldu. Bana şu joylar. Bitti 2 de. Şimdi kendi kalıp devam ettiremiz kızlar, kareler. Şu joyda yine 16 tane nakitli petli tokuyumuz. Bana şu çekkesi ki yanımızda 2 tane nakitli, 2 tane zincir, 2 tane nakitli. 16 tane nakitli petli. Bana şu çekkesi ki yanımızda, bana şu joyga.
2 tane kitli, 2 tane zincir, 2 tane kitli. Keyin bu joy geçe 8 tane nakitli petle tokup gelmez. Çünkü bu joyda uşu 8 tanesini tokup gelmez. Bana şuna kadar motifimiz tayyor bo'ladi kızlar. Hozman tugatib kelaman, keyin tugatishni ko'rsatib beraman. Mana qizlar, qaranglar. Shu joyda tugatdim. Tugatgan joyimizda qanday qilamiz? Yana ipimizni kesamiz. Sizlarga aytganimdek. Bu ipda qanchalik ko'rinadi bilmaymi? Burisi ham yomon ip hech master klasslarimda ko'rsatilmaganman, qiynalganman shu ipni. Lekin iloji yo'q, eng ko'p ipim shu ekan. Endi qaranglar mana qizlar. Shu oxirgi petla bor-ku. Mana buni eng tepasida mana ko'rib turibsizlar, bitta petla bor. Şunu taşkarı taraftan kiremiz. Bu ipte alı bu tarafa çıkaramız. Bunu aldım örgüt bir gelmedik kılıp. Kim bu petlerin içine kaytıp okuyup koyamız. Ve ben şu çekkelerin içine öyle kılıp tüketiş için. Kim arkasından yaşırıp koyamız. Ben arka tarafı görünüş şu şekilde. Hiç kanak ipleri çıkıp durgan joyu yok. Numası yok. Hunik joyu yok. Çıraylı arkası yem aldı yem. Çıraylı bölüp duradı. Şu petleri içine yaşırıp koyamam. Kızlar aytganimdek boshda tushuntirib bergandek, o'zlaringa kerakli bo'lgan sonda motivlarni to'qib kelasizlar. Keyingi videoda birgalikda kardigan qilib tugatamiz. Men iloji boricha ishlarimdan ortib to'qishga harakat qilaman. Keyin sizlarga ko'rsatib beraman. Hammamiz birgalikda chiroyli kardigan qilib Ramazon bayramidan keyin kiyib olaylik iloyim nasib qilsin. Havolar yaxshi bo'lsa. Men shunday qilib mo'ljalladim. Mana qizlar. Shunaqa qilib motiflarni to'qib kelasizlar. O'zlaringa kerakli bo'lgan sonda. Mana qaylar shu joyda ham eslatib o'taman. Mana oxirida mana shu to'qidik-ku bitta teshikka, ikkita to'qidik, ikkita zanjir, ikkita to'qidik. Shu bilan mana shu joyda ikkita to'qiganimiz orasi 16 dona bo'ladi. 16, 16, 16, 16. Shunday qilib qizlar, o'zlaringa kerakli bo'lgan motiflardan to'qib kelasizlar. Keyingi darsda birlashtirishni ko'rsatib beraman.